Davlatimiz rahbari jamoat xavfsizligini ta'minlash va jinoyatchilikka qarshi kurashish sohasida ichki ishlar organlari faoliyatini sifat jihatidan yangi bosqichga ko'tarish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonga imzo chekdi. Hujjatda ichki ishlar organlari faoliyatini tashkil etishning mutlaqo yangi mexanizmlari belgilab berildi. Xususan, endilikda ichki ishlar organlarining tayanch punktlari negizida mahalla huquq-tartibot maskanlari bosqichma-bosqich tashkil etiladi. Mamlakatimizda hukm surayotgan tinchlik, osoyishtalik, jinoyatchilik va huquqbuzarlikka qarshi samarali kurash zamirida ichki ishlar organlari xodimlarining hissasi katta. So'nggi yillarda davlatimiz rahbari tashabbusi bilan Ichki ishlar vazirligi faoliyatini zamon talablari asosida tashkil etish maqsadida tizimli islohotlar amalga oshirilmoqda. Ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonun qabul qilindi. Qolaversa, tizimni aholiga yanada yaqinlashtirish, jamiyatda jinoyatchilik va huquqbuzarlikka qarshi murosasiz munosabatni shakllantirish. Bunda axborot kommunikatsiya texnologiyalarini keng joriy etishni davrning o'zi taqozo qilmoqda. O'zbekiston Respublikasi prezidentining jamoat xavfsizligini ta'minlash va jinoyatchilikka qarshi kurashish sohasida ichki ishlar organlari faoliyatini sifat jihatidan yangi bosqichga ko'tarish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni ta'bir joiz bo'lsa, ichki ishlar organlarining eng quyi bo'g'inidan respublika darajasigacha samarali faoliyatini yo'lga qo'yishga xizmat qiladi. Farmonda ichki ishlar organlari faoliyatini tashkil etishning mutlaqo yangi mexanizmlari belgilab berildi. Prezidentimiz tomonidan imzolangan farmon ichki ishlar organlari sohasidagi bütün ishlarni yangi bosqichga ko'tarilishiga asos bo'ldi. Chunki aynan shu farmonda birinchi navbatda inson huquqlari va inson manfaatlari oliy darajaga olib chiqilgan. Shu munosabat bilan ichki ishlar tizimida tubdan qaytadan islohot qilish masalalari ko'rsatildi. Bu yerda xalqimizni xavfsizligi, ya'ni jamoat xavfsizligini ta'minlash ichki ishlar organlarini asosiy vazifalari hamda jinoyatchilikning barvaqt oldini olish uchun ichki ishlar idoralari xodimlari yangi bosqichga ko'tarilish kerakliklari. Buning uchun kadrlarni tayyorlash va ularni saviyasini ko'tarish, nafaqat saviyasi, balki ularni ko'rinishini ham xalqni roziligiga olib keladigan holatga talab qilib qo'yibdi. Jinoyatchilikni barvaqt oldini olishga qaratilgan masala, jinoyatni aniqlash uchun masalan tuman, shahar, mahalla, oila va shaxs kesimiga kelib to'xtalyapti. Bu degan gap har bir shaxsni, har bir mahallani kim jinoyat qilishga moyil ekanligini yoki kim sodir qilgan bo'lsa, buni o'z vaqtida aniqlash choralarini ko'riladi. Farmonga muvofiq ichki ishlar organlarining tayanch punktlari negizida mahalla huquq-tartibot maskanlari bosqichma-bosqich tashkil etiladi va mahalla huquq-tartibot maskani hududdagi jamoat xavfsizligini ta'minlash, huquqbuzarliklarning oldini olish va jinoyatchilikka qarshi kurashning asosiy quyi bo'g'ini hisoblanadi. Yillar davomida faoliyat ko'rsatgan ichki ishlar organlarining tayanch punkti negizida bu farmon bilan mahalla huquq-tartibot maskani tashkil qilinadi. Ichki ishlar organ tayanch punktida faqat bitta profilaktika inspektori ish faoliyati ko'rsatgan. Farmon bilan barcha 9168 ta mahallada mashhur huquq tartibot maskanlari bosqichma-bosqich tashkil qilinadi. Va bu maskanga nafaqat profilaktika inspektori, balki boshqa ichki ishlar soha bo'limlari xodimlari, bundan tashqari Milliy gvardiya, jamoat va davlat idoralari jalb qilinadi. Mahallada maskan orqali samarali jamoat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha kuch vositalar jalb qilingan holda jinoyatni bartaraf qilish. Bu tizim orqali mahalla, tuman, viloyat va respublika miqyosida yaqdil vertikal va gorizontal tizim yaratiladi va albatta bu orqali nazorat, monitoring tizimi tuziladi. Bundan tashqari barcha mahallada jinoyat o'choqlari aniqlanadi va shu asosida tuman, shahar va viloyatlar toifaga ajratiladi. Mashu jinoyat o'choqlarini bartaraf qilish bo'yicha barcha hamkor bo'lgan hokimlar, sektor rahbarlari va jamoat tashkilotlari jalb qilinadi. Eng avvalo hududimizdagi fuqarolarimizga mahallabay, fuqarobay ishlash tizimida fuqarolarimizni huquqiy bilimlarini oshirish, ularning muammolarini hal etish yo'lga qo'yildi. Avvallari biz huquqbuzarlik sodir etgan fuqarolarimizni
hujjatlashtirib, sud organlariga olib chiqib, ularni suddan o'tkazishda ancha qiyinchiliklar, vaqt yo'qotishlar olib kelgan bo'lsa, hozirda biz ushbu planshetimiz orqali rasmiylashtirilgan hujjatlarimizni ushbu elektron tarzda sud organlariga jo'natmoqdamiz. Va bu bizga eng avvalo vaqtimizni tejashga hamda ishimizni osonlashtirishga olib kelmoqda. Farmonda qayd etilganidek, profilaktika inspektoriga masofadan turib murojaat yuborish, profilaktika inspektorlari va sektor rahbarlari faoliyatiga baho berish imkonini beruvchi Smart mahalla axborot dasturi ishlab chiqildi. Hujjatda mazkur axborot dasturini 2021 yil 1-iyunga qadar Toshkent va Samarqand viloyatlarida, joriy yilning yakunigacha respublikaning boshqa hududlarida ishga tushirish belgilangan. Shuningdek, har oy yakuni bo'yicha aholiga internet tizimidagi axborot resurslari orqali hududdagi kriminogen vaziyat yuzasidan profilaktik ogohlantiruvchi murojaat qilib borish amaliyoti joriy etilmoqda. Farmon talablari asosida bir oy muddatda Ichki ishlar vazirligi tizimlariga yangi axborot texnologiyalarini joriy qilish, ularni rivojlantirish yagona konsepsiyasi ishlab chiqiladi. Mazkur konsepsiya doirasida Ichki ishlar idoralariga yangi axborot texnologiyalarini joriy etish, raqamlashtirish kabi vazifalar kiritiladi. Shu jumladan aholi va profilaktika inspektorlar o'rtasida onlayn aloqani tashkil etish, xususan murojaatlarni yuborish, yuborilgan murojaatlarni nazorat qilish, qolaversa joylardagi sektorlarning ishini nazorat qilish hamda ularga baho berish nuqtai nazaridan respublikada Smart mahalla avtomatlashtirilgan axborot tizimi 2021 yilning 1-iyuniga qadar Toshkent va Samarqand viloyatlarida ishga tushiriladi, respublikaning qolgan viloyatlarida yilning oxiriga qadar joriy etiladi. Hech kimga sir emas, ichki ishlar idoralari tizimi oxirgi 4 yil ichida juda katta o'zgarishlar, ko'p qarorlar, farmonlar qabul qilindi. Texnika nuqtai nazaridan sektor rahbarlari, hokimlarimiz, ijtimoiy kompleks, hokimiyat vakillari, shular hammasi mahallabay, xonadonbay ishi olib borishni boshlaganda ko'rinadiki, jinoyat qatta sodir bo'ladi. Jinoyat ish bo'lmagan, bandligi bo'lmagan yoshlar, ayollar o'rtasida asosan sodir bo'lmoqda. Yillar davomida umumiy diagnozni qo'yishni o'rganib qolganmiz jinoyatlarga. Hozir mana shu tizim yaratib berilyapti. Har bitta jinoyat individual tarzda diagnozi qo'yilib, uni kelib chiqish sabablari, unga sodir bo'lishiga yaratilgan sharoitlar, sabablari, nima sababdan sodir bo'lgan shular hammasi, ya'ni agar o'zimizni Farg'ona viloyati bo'yicha olgan bo'lsa, Qo'shtepa bilan Marg'ulon shahri yoki Oltiariq bilan Qo'qon shahri solishtirib bo'lmaydi. U yoqdagi jinoyatlarni, bu tip jinoyatlar bilan yoki ularda mahallada bo'layotgan jinoyatlarni, Qo'shtepada aytilgan mol o'g'irligi jinoyatlar ko'proq sodir bo'lgan bo'lsa, Qo'qonda Farg'ona shahrida telefondan bog'liq firibgarliklar, telefondan bog'liq o'g'irliklar ko'proq sodir bo'ladi. Ana o'shanda biz har biriga alohida o'rganib chiqib, shu sektor rahbarlaridan, hokimiyat vakillaridan o'rganib chiqib, alohida bunga baho berib, individual yondashishimiz mumkin. Farmonga asosan Ichki ishlar vazirligi tuzilmasida ham bir qator o'zgarishlar amalga oshirilmoqda. Xususan, vazirlik tizimida tezkor qidiruv departamenti, jamoat xavfsizligi departamenti, transport va turizm obyektlarida xavfsizlikni ta'minlash departamenti, ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash departamenti tashkil etiladi. Asosiy maqsad bu yerda o'sha fuqarolarimiz shaxsiy tarkibimizni quyi tizimga tushirilib, yanada ham fuqarolarimizga samarali xizmat ko'rsatishga, fuqaro shaxsiy tarkibimizni, ya'ni ichki ishlar organlari xodimlarini professionalizmini oshirishga, ularni o'sha har bitta ishini, faoliyatini tizimli va rejali asosda tashkil etishga yo'naltirish maqsadida mana shu farmon qabul qilinib, departamentlar tashkil etildi. Shuningdek, yoshlarimizni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ayniqsa tizimimizdagi xodimlarni tarbiyalash maqsadida kadrlar boshqarmasi ham ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha hamda kadrlar bilan ishlash yo'nalishida departamentga aylantirildi. Shaxsiy tarkibimiz avvalgi o'sha bosh boshqarmalarda, tuzilmalarda rahbarlik lavozimlari ko'pligi, bo'linmalarga bo'linib ketganligi va bugungi kunda ularni ixcham tarzda kuch vositalarini samarali boshqarish maqsadida ushbu tizimimiz ham departament shaklida shakllantirilib, samarali kuch vositalarini taqsimlashga yo'naltirildi. Jazoni ijro etish bosh boshqarmasi negizida ham shu sohadagi departament tashkil etildi. Bu yerda ham inson huquqlarini oliy darajaga olib chiqish va xalqaro talablar darajasida bo'lishligi uchun
şu departament başlığını şahsen İçki İşler Vazirini özüge itaat kıladığın halatı alıp gelindi. Bundan közlengen maksat cezanı icra etiş caylarda bölüyken hukuk buzarlıklarını ve kanun buzarlıklarını olduğunu alış. Aynısı hadımlar tamamından hukuk buzarlıklarını olduğunu alış. Hujjat bilan Qoraqalpog'iston Respublikası İçki İşler Vazirining viloyat, tuman ve şahar İçki İşler organları boshliqlarining o'rinbosari jamoat xavfsizligi xizmati boshlig'i lavozimi joriy etilmoqdaki bu joylarda jinoyatchilikning oldini olish, jamoat xavfsizligini ta'minlashda imkoniyat va vositalardan samarali foydalanish imkonini beradi. Patrul post va yo'l patrul xizmati bo'linmalari faoliyatini, shuningdek, mahallalar va jamoat joylarida manzilli profilaktik tadbirlar o'tkazilishini muvofiqlashtirish ishlariga jamoat xavfsizligi xizmati boshlig'i mas'ul bo'ladi. Huquq-tartibot inspektorlari bilan mahalla birgalikda ishlayapmiz. Buni amalda aholining chekinish, aholini dardini, tashvishlarini joyida o'rganish, yoshlarni nima bilan bandligini birgalikda o'rganish, maktab paytidagi bolalarni o'zini tutishi, o'zini xulqini birgalikda ko'rish, bundan tashqari sport maydonimizda tuzilayotgan tadbirlarda hammasida huquq-tartibot inspektorlari bilan ham birgalikda biz ishlab boramiz. Mahalla inspektori, profilaktika noziri mahallani bevosita xodimi. Avvalambor mahallaga kiradi, mahallada bo'lgan holatni o'rganadi. Shu holatga qarab chora tadbirlarni ko'radi. Mahalla raisi bilan, mahalla faollari bilan, uy rahbarlari bilan suhbatlashadi. Shu ishlarni unumlashtiradi. Profilaktik inspektorlar bilan xalqimiz ishonchgan holda, bir-birini hurmat qilgan holda mehnat qilsak, yashasak, bu albatta mahallamizda obod mahalla tamoyilini, xavfsiz bo'lgan tamoyillarni doim biz ta'minlay olamiz. Farmonga muvofiq Ichki ishlar vazirligi tuzilmasida jamoat xavfsizligi masalalari ilmiy amaliy tadqiqotlar markazi tashkil etilmoqda. Kriminogen vaziyatni chuqur ilmiy tahlil qilish, jinoyatlarning sodir etilishiga ta'sir qilayotgan omillarni aniqlash, jamoat xavfsizligini ta'minlash va jinoyatchilikka qarshi kurashish borasidagi chora-tadbirlarning sifatini oshirish bo'yicha tavsiya va ishlanmalarni amaliyotga joriy etish markazining asosiy vazifalari sanaladi. Prezidentimiz video selektor yig'ilishlarida hamda ayniqsa yoshlar bilan bo'lgan uchrashuvlarda har bitta muammoni, har bitta muammoli masalani ilmiy nuqtalarga nazardan yondashish lozimligi, bilim bilan, aql bilan yondashligini ta'kidlab kelmoqdalar. Shu maqsadda mazkur farmon bilan jamoat xavfsizligi bo'yicha ilmiy amaliy tadqiqotlar markazi faoliyati yo'lga qo'yildi. Bugungi kunda zamon talabi shunga qarabdi, mahallabay, fuqarobay ishlash tizimiga o'tishimiz zamonning o'zi talab etmoqda. Mazkur markazimiz tajribali xodimlar, kreativ fikrlaydigan amaliyotchi xodimlarimiz hamda ilmiy darajaga ega bo'lgan xodimlar bilan jamlanadi. Markazimiz asosan quyi tizimga tushib, u yerdagi o'sha jinoyat sodir etilishiga, kriminogen vaziyatni og'ir bo'lishiga sabab bo'layotgan shart va shart-sharoitlarni o'rganadi, tanqidiy tahlil qiladi va yakuni bo'yicha xorijiy tajribalarni o'rgangan holda ilmiy asoslangan metodikalarni, har bitta hududning o'ziga xos metodikasini ishlab chiqadi. Har bitta hududning 1 yillik, 5 yillik tashxislarini ishlab chiqadi, prognoz qiladi va shu asosida mana shu tahlikalarni oldini olish bo'yicha chora-tadbirlar ko'rib boriladi. Farmon bilan ichki ishlar organlari tizimini yanada takomillashtirish bo'yicha yo'l xaritasi tasdiqlandi. Undan zamonaviy tahdidlarni hisobga olgan holda ichki ishlar organlari faoliyatini yanada takomillashtirish bo'yicha tashkiliy o'zgartirishlarni amalga oshirish, ichki ishlar tizimida ma'naviy ma'rifiy ishlarning samarali mexanizmlarini joriy etish, shuningdek, malakali kadrlarni uzluksiz tayyorlash tizimini yaratish bilan bog'liq tadbirlar o'rin olgan. Prezident farmoni bilan tasdiqlangan konsepsiya va yo'l xaritasida avvalo ushbu sohani rivojlantirishning asosiy yo'nalishlari, shu soha xodimlarining ma'naviy qiyofasida hayotga nisbatan aniq-tiniq pozitsiyani shakllantirish, davlat siyosatini amalga oshirishda xalqning orzu-umidlarini e'tiborga olish, xalq bilan yaqinlashish, aholining turli qatlamlari bilan ishlashda ma'naviy hayot tamoyillariga alohida e'tibor qaratish masalalari ustuvor bo'lib hisoblanadi. Yo'l xaritasida ichki ishlar sohasida ma'naviy ma'rifiy ishlarni amalga oshirish tizimini yanada samarali tashkil qilish, bu boradagi dolzarb vazifalarni o'z vaqtida amalga oshirish bilan bog'liq bo'lgan ustuvor yo'nalishlar, vazifalar aniq-tiniq belgilab berilgan. Bugungi qabul qilingan farmon ichki ishlar organlari faoliyatini tashkil etishning mutlaqo yangi mexanizmlarini belgilab bermoqda. Ichki ishlar organlari va davlat organlarini jamoat organlari xavfsizligini ta'minlash borasida faoliyatini samarali muvofiqlashtirish orqali mamlakatimizda tinchlik va barqarorlikni ta'minlash imkoniyati yanada oshmoqda. Ichki ishlar organlarining xalqqa yanada yaqinroq bo'lishini ta'minlash maqsadida mahallabay ishlash tizimi kuchaytirilmoqda. Biz poytaxtda huquq-tartibot
maskerlerinin faaliyetini yangi taleplerine göre namunevi tarzda tashkil etmemiz. Bu maskerlerde profilaktik inspektörler bilan birgalikda tergovchilar, tezkor xizmat xodimlari, patrul post xizmati va milliy gvardiya xodimlari hududda tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash uchun kunutun xizmatda bo'ladilar. Shahar ichki ishlar organlari faoliyatining samaradorligini oshirish maqsadida Toshkent shahridagi mavjud 76 ta ichki ishlar bo'limlaridan 24 tasi hamda ayrim tuzilmalarning rahbarlik lavozimlari maqbullashtiriladi. Bo'shatilayotgan shtat birliklari poytaxt ichki ishlar organlarining profilaktika va tezkor tergov tuzilmalarini kuchaytirishga yo'naltiriladi. Farmonga muvofiq har yili respublika miqyosida eng yaxshi hududiy ichki ishlar organi boshlig'i, eng yaxshi profilaktika inspektori, eng yaxshi tergovchi, eng yaxshi tezkor xodim nominatsiyalari bo'yicha ko'rik tanlov o'tkaziladi. Soha vakillari oldiga qo'yilayotgan vazifalarning samarali bajarilishi ko'p jihatdan malakali kadrlarni tanlash, o'qitish, ularni joy-joyiga qo'yishga bog'liq. Yaratilayotgan imtiyozlar, ta'lim maskanlari, moddiy texnik bazasining mustahkamlanishi, tizimga axborot kommunikatsion texnologiyalarining joriy etilayotgani soha vakillari uchun qator qulayliklar yaratayapti. Ichki ishlar organlari tizimlarida o'tkazilayotgan ko'rik tanlovlar xodimlar o'rtasida o'zlarini ustida ishlash, o'zini huquqiy bilimini oshirish, raqobatni yuzaga keltirish kabi yaxshi fazilatlarni o'z ichiga oladi. Xulosa qilib aytganda, mazkur hujjat asosida joriy etilayotgan yangiliklar natijasida ichki ishlar organlari xodimlarining zamonaviy qiyofasi yaratiladi. Ularning mas'uliyati va kasbiy salohiyati oshiriladi. Jinoyatchilikning yangi ko'rinishlariga qarshi kurashish uchun zarur ko'nikmalar shakllantiriladi hamda sohani to'liq raqamlashtirishga erishiladi. Shuningdek, ichki ishlar organlari xodimlari va oila a'zolarining ijtimoiy huquqiy himoyasini hamda maishiy sharoitlarini ham yanada yaxshilashga erishiladi. Va eng muhimi, huquqbuzarlik va jinoyatchilikka qarshi kurashda mahalla va jamoat tashkilotlarining yaqin hamkorligi ta'minlanadi. Bu esa jamiyat tinchligi, xalqimiz osoyishtaligini mustahkamlashga xizmat qiladi.